Alo, ayasi, 4 yil deganda Rossiyadan ishlab keldim. Qizimiz ham katta bo'lib qolgandir, a? Ha, qizimizni ham hozirgina uxlatdim. Uxlab qoldi. Uxlayapti? Unda tush. 1460 kun onlayn sog'inganim yetadi. Meni baliqcham, hozir boraman. Ayasi, uy, dardlarimni darmoni. Suzilmasdan qochin, e. Assalomu alaykum, dadamjonim. Yaxshi ko'p oldingizmi? Nega onangni yuri? Bir minutda enangni erini armoniga aylantirib qo'yding, qizim. Yuringlarchi uyga, qani. Odam yomon sog'indi-yu, dada. Men ham mana shunaqa kelgandim, ona qizim. Ona qizim, хотя бы 2 kunda bir uxlagin. Yo'q. Qizim, uxlamasang Bobikka berib yuboraman. Mana Bobik keldi. Vov, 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 vov. Aya, детский misiz? Dadam ko'guncha rassomolga o'xshab kuydirdingiz. Endi itga aylab oldingizmi? Meni baribir uxlatolmaysizlar. Ha. Cho'chuatim. Rossiyadan rosa cho'ch bo'lib kelgandim. Biz ham dam olaylik. Oxiri yuragim yorilib o'larkanda, qizim. Shu kunlarda yuragim boshqacha uryapti. Voy voy, bo'ldi qizim, dadang kelguncha qilmagan qiliqlaringni endi qilma, erkalik qilib. Boring, dadasi, chiqing, uxlaydi. Chiqing. 3 kundan beri uxlamaysan. Zo'r, zo'r. Uxlatsang bo'ldi, eplasang bo'ldi, ayasi hozir. Voy, onasini emsan. 4 yilda mana shu ekler ham yomon kuchayib ketibdi. Shampun, душ гель, ayniqsa shu soqol oladigan kremi bilan пенка si menga juda yoqdi. Betimni yumshoq archilgan tuxumdek qilib qo'yyapti. Bir yo, bir yo, bir yo, bir yo. Ayasi uxladimi? Uxladi, uxladi. Arra uxlatib oldi. Alla ayam, alla yo'q. Meni ayam, alla yo'q. Ya, ayasi? Ha, dadasi, uxlamadingmi, Rayhon? Men yana qaytib ketdim Rossiyaga. Хотя бы turib o'rningda meni kuzatib yubor Rossiyaga. Iye, nimaga ketasiz? O'zi endi keldingiz-ku, dadasi. Qizing yerga tegayotganda chaqirasan. Menimcha, bu qizing hali uxlamaydi. Onasini emsin. Eh, endi uxlamoqchi edim.